Poytaxtimizda oziq-ovqat, ingredientlar va ishlab chiqarish texnologiyalari UzFood 2022 ko'rgazmasi o'z ishini boshladi. Unda jami dunyoning 25 mamlakatidan 140 dan ortiq kompaniya o'z mahsulotlarini namoyish etmoqda. Ko'rgazmaning birinchi kuni tafsilotlari navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. O'zbekiston yalpi ichki mahsulotida oziq-ovqat sanoatining ulushi 13% ni tashkil etadi. Mazkur yo'nalishdagi korxonalarning soni yil sayin ortib borayotgani sohadagi rivojlanish sur'atlaridan dalolat beradi. An'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan UzFood ko'rgazmasi oziq-ovqat mahsulotlari va ichimliklarni tarmoqdagi eng so'nggi texnologiyalarni namoyish etishda samarali maydon vazifasini o'tab kelmoqda. Joriy yilgi ko'rgazmada ham soha yutuqlari namoyish etildi. Ko'rgazma ishtirokchilari, jumladan tadbirkorlarni o'ziga jalb qilgan pavilyonlardan biri ishlab chiqarish uskunalari va jihozlari pavilyoni bo'ldi. Ular orasida muzlatkichlar, non pishirish, go'sht, sut va boshqa xil mahsulotlarni qayta ishlash, qadoqlash va uskunalar, sohaga oid so'nggi texnologiyalar taqdim etildi. Multivac kompaniyasining O'zbekistondagi vakili bo'laman. Multivac kompaniyasi asosan qadoqlash uskunalarini sotadi. Va bizning mijozlarimiz go'shtni qayta ishlab chiqaruvchi zavodlar bo'lib, kalbasa, sosiska ishlab chiqaruvchilar asosan va yirik sutni qayta ishlab chiqaradigan zavodlar hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, birinchi qatorda qadoqlash uskunasi turibdi. Vakuum tarzda va qadoqlanganligini bilinmaydi ham. Shunaqa chiroyli qadoqlab beradi va saqlash muddatini uzaytirib beradi. O'zbekiston oziq-ovqat sanoati va bozori xorijiy hamkorlarning doimiy e'tibor markazida. Ko'rgazma davomida esa chet ellik ishbilarmonlar o'zlarining oziq-ovqat sanoatida foydalanadigan eng so'nggi ishlanmalari bilan ishtirok etdi. We are Madrock teas. Biz 150 xildan ortiq choy turlarini ishlab chiqaramiz. Ahamiyatlisi choylarimiz tog'da o'stiriladi. O'zining ta'mi, yoqimli hidi bilan dunyoga mashhur. Bugun ham yangi mahsulotlarimizni namoyish etyapmiz. Ko'rgazmada 3-chi bor ishtirok etyapmiz. O'ylaymanki, bu safar ko'plab tadbirkorlar bilan kelishuvlarga erishamiz. O'zbekistonda ham choyni juda xush ko'rishadi. Bu esa bizga juda katta umid beradi. Suda mi привезли широкий ассортимент молочной продукции, мясной продукции. Bizning kompaniya sut va sut mahsulotlari qayta ishlashga mo'ljallangan. Mahsulotlarimiz tabiiyligi bilan jahon bozorida o'z o'rniga ega. O'zbekiston ishonchli va ko'p yillik hamkorimiz. Bu galgi ko'rgazmaga quruq sut va go'sht, pishloq mahsulotlarini olib kelganmiz. Bugungi ko'rgazma doirasida yangi mahsulotlarni namoyish etish asnosida hamkorlikni yanada kengaytirishni niyat qilganmiz. Mazkur ko'rgazma 31 martga qadar davom etib, oziq-ovqat yetkazib beruvchilar bilan xaridorlar o'rtasida uchrashuvlar tashkil etish ham ko'zda tutilgan.